Assalomu alaykum, hamyurtlar. Man Shamsiddinov Dilshod Salujonovich, vrach pediatrman, 25 yillik tajribaga ega bo'lgan. Hozirgi kunda mana shu faoliyatimda 13 yildan beri befaol qo'shimchalarni ham parallelni ishlatib kelaman. Sizni oldingizga mana shu nima deydi, o'sha mijozlar kelib, o'zini natijalarini aytganda, sog'lom bo'ldim, yaxshiyam siz tavsiya qilgan narsalar juda yam katta effekt berdi deganda, odam beixtiyor xursand bo'lib ketadi. Ayniqsa man vrach pediatr bo'lganligim uchun mana shu bolalar amaliyotida birorta bir bolaga shifo beradigan bo'lsa, shu biz tavsiya qilgan narsalar undanda mamnun bo'ladi odam, juda yam katta xursand bo'lib ketadi. Maza qilaman mana shu narsalarni man tavsiya qilib yoki shu narsalarni o'qib o'rganib chiqqanimda.